Yağmur bütün jonga tegdi. Mana 3-hafta Yevropada yağmur var. Germaniya, Fransiya, Gollandiya, Belgiya. Tinimsiz bir sel ketadi, ochiladi, yana sel ketadi. 3-avgust. Hozir to'xtadi. Yana hozir bu o'rtada bir sel ketadi. Fransa'dan Paris tarafa ketayotgan, Germaniyaga o'tib ketaman. Parijga yana 300 kilometr bor. Dushanba kuni yuk topshiraman, qog'oz. İspaniya chegarasi Tartas degan joydan o'tdim, Germaniyaga yetaman.